Qabristonni bir chekkasida bitta boyni bolasi bilan bitta kambag'alni bolasi ikkovi o'ynab turib o'tiribdi ekan. Ikkovini ham otasi o'lgan ekan. Ham o'lgan ekan, buni otasi ham o'lgan ekan. Hali boyni bolasi aytarmish kambag'alni bolasiga: "Otangni qabrini qara-ya, to'rtta g'isht, uch to'rtta toshni tashlab qo'yibdi. Mana mani otamni qabrini qaraginda, semullab qancha tepasiga marmar toshlar shunaqa qilgan. Otangni qabrini qarasalik." Kambag'alni bolasi aytarmish: "Seni otang bu mustahkam joylardan turguncha meni otam jannatga kirib bo'ladi." Bola ham aqlli ekan. Vasiyat. Qabristonni bir chekkasida bitta boyni bolasi bilan bitta kambag'alni bolasi ikkovi o'ynab turib o'tiribdi ekan. Ikkovini ham otasi o'lgan ekan. Ham o'lgan ekan, buni otasi ham o'lgan ekan. Hali boyni bolasi aytarmish kambag'alni bolasiga: "Otangni qabrini qara-ya, to'rtta g'isht, uch to'rtta toshni tashlab qo'yibdi. Mana mani otamni qabrini qaraginda, semullab qancha tepasiga marmar toshlar shunaqa qilgan. Otangni qabrini qarasalik." Kambag'alni bolasi aytarmish: "Seni otang bu mustahkam joylardan turguncha meni otam jannatga kirib bo'ladi." Bola ham aqlli ekan. Vasiyat.